Assalomu alaykum, qadrdonlar. 2026-yil 3 aprel, bizda terak narxlari. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, layk, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bizda 2 metrli лапетвасы deyiladi. Bular qo'zg'allar shilingan. Donalari 15 ta, 16 ta, 17 ta qilib qo'yilgan. Narxlari 14 ming so'mdan. Bu yerda boy to'sin, baquvvat 5 metrli to'sinlarimiz bor. Bular narxlari 170 ming so'mdan. Pachkada 21 tadan bo'ladi. O'ziga nisbatan ikkita, uchtadan maydasi bor. Buni yo'q deyolmaymiz. O'shani hisobiga 170 ming so'm. 6 metrligimiz bor, 200 ming so'mdan. Bir xilda baquvvat to'sinlar. Bu holatda to'sinlarimiz 150 ming so'm. 5 metrli quruq to'sin. Bozor sotayotgan обычный holatda to'sinlar. Kecha sotuvdik, ichidan qolgan to'sinlar shu. O'ziga nisbatan sal maydaroq bo'ladi, xolos. Keyin 6 metrli сосна xavilarimiz bor. 18 ga 18. Keyin 12 ga 16lik. Bular donalari 600 minglik bor, 750 minglik bor. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, qadrdonlar. Bizda xavilar bor. Ko'pchilik konteynerga nima qilyapti, baribir konteynerga nisbatan bu сосна листовой lar ancha baquvvat bo'ladi. Pullari ham sal evida. Bu сосна da 800 ming, 900 ming demaymiz. 600 minglik bor, 750 minglik bor. Keyin рейка larimiz bor. Uzun 4 metrlik. Ichida uloqlar yo'q, hammasi uzun. Sal-sal ammo garbili bo'ladi. Bular narxlari 4,5 ming so'm deyapmiz. Bu yerda endi garbili yo'g'i bor, hammasi solqiri. Bu orqa tomoni. Mana tepalari ham shunaqa. Oltidan qilib baylangan. Bular narxlari 5,5 ming so'm deyapmiz. Hali ichida yo'q, javob deyalamiz. Hali bekor puli 1000 so'mdan qimmat emas. O'shani hisobiga katta hali va'dalarni kesib kelingan 6 qarich, 7 qarichlik g'o'lalardan chiqqan narsalar, teraklar. Bunisi 6 ga 4lik, uzuni 4 metrlik. Mana bu ham to'rttalik qilib baylangan. Bitta-bitta ko'rib olaverasizlar. Mabodo ichidan yarim qarich, 1 metr joy garbil chiqsa ham, o'sha necha yuz metr, masalan, 200 metr olasizmi, 500 metr olasizmi, shunda pulingizni qaytib beramiz. Hali o'sha reyka o'zingizga qoladi. Shu darajada o'zimizga ishonamiz. O'zimiz bitta-bitta qilib, отдельно qilib baylatganmiz. Bu yerda 5 metrlik стропила miz 65 minglik bor, 75 minglik bor, ikki xili bor. 4,5 metrligimiz 55 ming so'mdan. Endi bu yerda 4 metrlik bruslarimiz bor. 4 metrlik brus 7 ga 13imiz 90 ming so'mdan. 4 metrlik cholqura стропила miz 12 ga 4, uzun 4 metrlik. Bular 50 ming so'mdan. Endi buni sal garbili bori bor, bular 40 ming so'm. Bu yerda 7 ga 14lik, uzuni 4,5 metrlik to'sinimiz bor. Bular narxlari 130 ming so'm deyapmiz. 3 metrlik стропила 30 ming so'mdan. 3 metrlik рейка larimiz 3,5 ming so'm. 3 metrlik brus 7 ga 13, uzuni 3 metrlik 65 ming so'm. 5 metrlik boy to'sin mana. Boy to'sin degani shu holatda to'sinlar aytiladi. Bular hammasi bir xil, ichida javob deyalamiz, maydasi yo'q. Bir xil terilgan. Holatlar o'ta ham zo'r. Hozir masalan bahor keldi, ko'pchilik qurilish qilyapti. Hozir olib borib tashlasangiz bemalol yukni ko'taradi. Ikkinchi etajli joylar bemalol xizmat qiladigan to'sinlarimiz. Bu 4 metrlik to'sin. 3,5, 3,40, 3,30lik joylarga tashlasangiz bo'ladi. Bular narxlari 80 ming so'm. Endi bu yerda сосна bu ishlab chiqqan yog'ochlarimiz bor, to'sinli. 5 ga 18lik, uzuni 640, 640 dan 3 metrligacha bor, размер lar bor. Bular narxlari 640 ga 250 ming so'm, 5 metrlik 180 ming, 4 metrlik 150 ming, 3 metrlik 70 ming so'm. Keyin 6 metrlik xari bor. Сосна tum-tumaloq, hali сосна bilan листва aralash. Holati ham o'ta ham zo'r. Mana to'g'ri to'rtta turibdi. O'shalarning narxi 600 ming so'mdan. Aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahar, Kaminat taxta bozor. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, layk esdan chiqmasin. Shu 5 metrli sarrob deyiladi. Bular narxi 60 ming so'mdan. Vassalamiz bor. Yana uni 60 ming deyapti, deymi? U отдельно qilib ayvon to'sin qilib terib qo'yganmiz. Ular narxi 110 ming so'm. O'zi 21 dona отдельно qilib terib qo'yganmiz. Yuklarimiz kesilyapti, endi chiqadi. 2 metrli vassalarimiz bor. Qalinligi zo'r, holatlari yaxshi. Bular narxi kvadratlar 15 ming so'mdan. 1 kvadrat deyiladi. Masalan, bozordan 10 kvadrat olsangiz, uyga olib borib qoqsangiz 10 kvadrat joyingiz yetmay qolishi mumkin. Biz buni aytib sotamiz. 10 ga 10 to'liq yetmaydi. Men buni biz 10 tadan qo'ysa ham yetmaydi, 11 tadan qo'ysa ham yetmaydi. Nima yetmaydi? Siz to'sindan to'singa o'tish bor. O'sha hisobiga kvadrat deyilyapti, kvadratgacha ishi qiyin. O'shani biz oldindan aytib sotamiz. 15 ming so'm deyapmiz. Farg'ona, Namangan, Andijonga dastavkalar qilib beramiz. Xudo xohlasa, narx-navolardan hisob qilib qo'ymaymiz. Aloqaga chiqinglar. Hamma yo'qlarimiz bor. Xarvi deysizmi? Kashtak deysizmi? Ustum deysizmi? Mana ustumlar bor, sasni ishlab chiqqan. Tum-tumala. Endi bu yerda 970 gacha xarvlarimiz bor. 4 metrlikdan boshlab 970 gacha. 8 metrlik bor, 7,5 metrlik bor, 4 metrlik bor, 6 metrlik bor mana. Xudo xohlasa xarvlardan ko'ngil to'q. Aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, qadrdonlar.